qo'llarim qaltirab, terlaydi tanam. Ko'zlarim qizarib, ichim yonyapti. Yolg'izlikda meni yutyapti xonam. Asablarim bunga dosh bermayapti. Yonimda qolmadi taniganlarim. Tanimas kimsalar yo'qlab kelyapti. O'zga kimsalarga zor bo'ldim. Yo'rab, o'zimnikilar meni tanimayapti. Yuragim og'rinib xastalanar jon. Go'yoki tanamni tark etar ruhim. Yig'ladim, ko'zimdan oqayapti qon. Menga bardosh bergin Parvardigorim. Atrofimda sarson shaytoniy yigitlar zalolat bog'ini qilarlar barpo, tuzumni yeb turib manga nokaslar. Qorong'u qabrni ko'rarlar ravo. Dardlari mol dunyo, o'tkinchi havas, hattoki vijdonin pulga sotarlar. Shaytoniy hislardan yasash qafas ular. Ular yomonlikdan lazzat totarlar. Ko'nglimni og'ritar, berolmayman dosh. Yursam yo'llarimga qo'yishar to'rlar, egilsam tepkilab otishadi tosh. Ko'zi ochiq lekin qalblari ko'rlar. Yuragim ey Suhrob siqilma deydi. Zavq olib yasha der hayotga qara ey yurak. Ey yurak, o'kinchlar bag'rimni yeydi. Yomonlar qalbimni